Bilasanmi, sen kimsan? Qurilish tugallamagan bino, ko'p qismli kinosan. Pashalar yig'gan asalsan, davosi yo'q kasalsan. Ishga yaroqsiz qo'l, inflyatsiyaga uchragan pulsan. Qin yo'q xanjar, boshi yo'q ajdarsan. Uxlaganda jonon, uyg'onganda hayvonsan. Kashf etilmagan olam, yozmaydigan qalamsan. O'xshamagan qiliq, sasib ketgan baliq. Xirlagan ovoz, hojatxonadagi qog'ozsan. Juni yo'q ayiqsan. Xullas sen, chisti, maraz, maymunsan.